Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilar. Bugungi videoda Bo'shni yangi telefon narxlarini tanishtirib o'tamiz. Noto'g'ri narxni aytib ketmoqchiman. Manzil Namangan shahri, Texnopark 60-do'kon. Bemalol kelib sotib olishingiz mumkin. Dastlabki xizmatlari ham bor. Bo'shni yangi telefonlar. Mana ko'rib turibsizlar, Samsung, Redmi Note 11. Xohlagan telefoningiz ham bor. Bu yerda iPhone, Bo'shni telefonlar. Mana ko'rishingiz mumkin. Bir narxlarni ko'rsatib tushuntirib o'tamiz. Redmi Note 11 Pro operativkalari 8, xotirasi 128 GB, 5G ishlaydi, yangi versiyasi. Batareykasi 5100, internet tezliklari 8 yadro bo'ladi. Korpuslari nikelli. Nikelli chiqqan. Holati zo'r, ishlashi zo'r, garantiyasi 1 yil servis garantiyasi beramiz. Dastlabki yo'q, bepul dastlabdamiz. O'zbekiston bo'ylab bepul. Redmi 11 Note 11 E Pro. Bu super turbo change bo'lgan, tez zaryad 67 volt tez zaryad oladi. 128 ga 6 operativkasi bor. Dastlabki bepul bunga ham, ishlashlari holatlari zo'r. Shundan sal yana o'zaro modelimiz Note 11 E 5G 128 ga operativkasi to'g'ri bo'ladi. Narxi ham hamyon bo'lib 180 dollar. Shunda yana orzuroq modelimiz Note 11 China versiya bo'ladi. Batareykasi 5000 amper. 4 ga 128 ikkita SIM kartali. Narxi 165 dollar O'zbekiston bo'ylab dastlabkamiz bepul buni ham. Redmi 10C yangi chiqdi bu. 4 ga 64 kamerasi 4 burchak bo'lib, 4 ta kamerali bo'lib chiqqan. Buni ham batareykasi 5000 amper, ikkita SIM kartali. Buni ham shu 1 yil servis garantiyasi bor. Redmi 9C 3K 64 deb bo'ladi. Bu ham hamyonbo budjetli variant hisoblanadi bu. İkkita SIM kartali, batareykasi 5000 amper, buni ham 1 yil servis garantiyasi bor. Narxi buniki 135 dollarga beramiz. Buniki 165 dollarga beramiz. Redmi 10A 125 dollar, 4 ga 64 bo'ladi. Bu ham shu 4 ta kamerali bo'lib chiqqan, batareykasi 5000, ikkita SIM kartali. Bu ham 1 yil servis garantiyasi bor. Undan yana budjetli variantimiz bor, 9A 4 ga 64 li 115 dollar. Bu ham ikkita SIM kartali, 5000 amper. Faqat atchatkasi bo'lmaydi buni. 100 ga ochadi, xolos. Narxi 115 dollarga beramiz. Bu Honor yangi chiqqan model X7 4 ga 128 tele, kamerasi o'sha olish anaqasi 64 megapiksel, ikkita katta kamera chiqqan, bu ham ikkita SIM kartali, 5000 amper batareykasi bor, 1 yil god garantiyasi bor, bilan servis garantiyasi bor. Buni ham ikkita SIM kartali. Samsung telefonlarimiz. S22 Ultra operativkasi 12 bo'ladi, xotirasi 256 TB bo'ladi. Kamerasi yaqinlashtirsa 100x bo'ladi buni. İkkita SIM kartali, 5000 amper batareykasi bor, 1 yil servis garantiyasi bor buni. Samsung'ning ichida eng oxirgi modeli S22 Ultra. Narxi 1060 dollarga beramiz, yangi. S20 kichikroq modeli buni. Xichamroq model. Bu ham 256 ga 8 operativka bo'ladi. Faqat bu operativka 8 bo'ladi. Ultradan ko'ra kichikroq bo'ladi. Narxi 750 dollar. 1 yil servis garantiyasi bor. 2 SIM kartali. Batareya amperlari 4000 bo'ladi bulanki. Hajmi kichikligi uchun kichikroq chiqqan batareykasi. Samsung A73 hozir yangi chiqdi bu modelimiz. 2022-yil model. 2 SIM kartali, batareykasi 5000, xotirasi 128 TB, yadro operativka yadro 8, 2 SIM kartali, 1 yil servis garantiyasi bor, 460 dollar bu. A53, A73'dan keyin turadi kichikroq. Bu ham o'sha yangi chiqdi 2022-yil model. Dizaynerlari juda chiroyli chiqqan, 4 burchak bo'lib, kameralari 4 ta bo'lib chiqqan. Bu ham 128 TB, operativka 8,
1 yil servis garantiyasi bor. Batareya ampirlari 5000. Narxi 350 dollar. Samsung Outzik'e 6'ga 128 TL. Bu budgetli variant hisoblanadi. 6'ga 128 TL, 2 SIM kartali. Operatifkasi 6, 2 SIM kartali 5000 amper batareykasi. Narxi 240 dollar, 1 yil servis garantiyasi bor. Samsung M32'ye India variant 6'ga 128 TL, batareykasi 6000 amper bo'ladi. Juda kuchli chiqqan batareykasi, 2 SIM kartali. Bunda ham 1 yil servis garantiyasi bor. Narxi 225 dollarga beramiz. Mana Samsung A22 yangi modeli 5G bo'lib chiqqan, A22-chi modelimiz. 64 to'r bo'ladi operatsiyasi, 464 TL bo'ladi. Batareykasi 5000 amper bo'ladi, 2 SIM kartali bo'ladi. Narxi 190 dollarga beramiz uni. A13 64 to'r, batareykasi 5000 amper, 1 yil servis garantiyasi bor. Narxi 180 dollarga beramiz. M12 batareykasi 6000 amper bo'ladi, to'rga 64, 2 SIM kartali va ofitsialni, 1 yil servis garantiyasi bor. Narxi 155 dollar, juda ham yomon bu. Samsung A03S degan 64 to'r bo'ladi bu ham, 2 SIM kartali 5000 amper, operatsiyasi to'r bo'ladi yadri. Garantiya 1 yil servis garantiyasi bor. Narxi 155 dollar. Redmi 5 Plus'imiz hozir yana yangi kelishi boshladi. 32 TL bo'ladi xotirasi, operatsiyasi 3 bo'ladi, batareykasi 5000 amper bo'ladi. Narxi 90 dollar. Juda ham yomon bo'ldi. Bu yangi chiqdi, hozir yangi versiyasi chiqdi buni. 90 dollar deb beramiz. Hozir bu shu telefonlardan. Bular hammasi ishlatilgan telefonlar. Holatlar o'ta a'lo darajada. Koreyski, bitta SIM kartali S22 Ultra. Koroka dokumentlari bor. 770 dollarga beramiz. Farqi ofitsialidan bitta SIM kartali bo'ladi. Qolgan 12 operatsiyaga 256 TL xotira bo'ladi. Bu S21 Ultra. Bular ham o'zining ishlatilgan holatlari a'lo darajada. 12 ga 256 bo'ladi. 560 dollarga beramiz. S20 Ultra. Bu ham 12 operatsiyaga 256 TL xotira bo'ladi. Bu 350 dollarga beramiz. S21 Plus. 12 ga 8 operatsiyaga bo'ladi. Holati o'ta a'lo darajada. 420 dollarga beramiz. Bu S21 emas, koreyski variant. 256 TL ga 8 operatsiyaga bo'ladi. Batareya amperlari 4000 buniki. 350 dollarga beramiz. Bu S20 emas. S20 ni operatsiyasi S21'dan ko'ra kuchliroq bo'ladi. Samsung Note 10 Plus 12 256, koreyski variant. Narxi 290 dollar. Samsung Note 10 ixchamroq, kichikroq bo'ladi. 12 256 bo'ladi bu ham. Narxi 230 dollar. S10 5G, Samsung S10 Plus 5G deydi. 5G ishlaydi bunda. 12 256 bo'ladi, 235 dollar. Samsung S10 128 ga 8 bo'ladi. 2 SIM kartali bo'ladi. Holat a'lo darajada. 210 dollar. Samsung S10e buni ixchamrog'i 155 dollar deb beradi. 128 ga 6 bo'ladi operatsiyasi. Samsung S20 FE degani 128 ga 6 bo'ladi operatsiyasi. Holat a'lo darajada. 235 dollar deb beramiz. Samsung S9 Plus 64 ga to'g'ri bo'ladi. SIM kartali bo'ladi. 165 dollarga beramiz. Samsung S8 modelimiz SIM kartali 64 ga to'g'ri bo'ladi. 130 dollar deb beramiz buni. Xo'sh, mana Huawei qiziqqaydi xollagan P30 Pro bor. 256 ga 8 operativga ofitsialni Karakodan hamma narsasi bor. 480 dollarga beramiz. Xo'sh. Mana iPhone'larimiz 13 Pro Max 128 TL, 97 batareyka, Karoka dokumentlari bor. 970 dollarga beramiz. Mana 13 Pro'larimiz amerikanski 128 TL'ga bor. 950 dollarga beramiz. 13 Pro 256 TL'ga bor. Bularni holat ideal, batareykalari 100 yomkislari bor. Bularni ham 950 dollardan beramiz.
12 Pro'larımız var. 128 TL, 256 TL. Holatları alo derecede. Bataryalar, yomkisler 88, 90 yomkisler var. Bunların emekede ötkizilen holatı 700 dolarına akı veririz. iPhone 11 Pro'larımız var. Holat ötü alo derecede. Bunların 470 dolarına akı veririz. Karklı rangları var. iPhone 11'imiz var. 128 TL. 360 dolarına veririz. iPhone XS'imiz var. 64 TL. 280 dolar. iPhone'a siz 20. modelle 180 dolardan veririz. LG modellerimiz Q92 var. 110 dolarına veririz. Harika rangları var. Q70 var. 100 dolarına veririz. Q50'li var. Halka rangları var. 85 dolarına veririz. Q52'leri var. Q64 100 dolarına veririz. Q61 var. Q64 100 dolarına veririz. Orzon modellerimiz var. 500 mi, 600 mi, 700 mi, A6, Redmi 5, LG X5, LG G6. Şuna kadar modellerimiz var. Böyle Orzon modeller 600 mi, 700 mi dağıtı veririz. Rahmat hocam. Rahmat. Rahmat. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Shu akamiz do xohlasa sizlarga chiroyli kelishtirib narx beradi albatta. Mana bu ushni yangi telefonlar. Markazdan do'kon nomeri necha edi? 60-chi do'kon. Zero Max do'kon. Texnopark manzil Namangan shahri Texnopark Zero Max 60-chi do'kon. Bemalol kelib savdo qilishingiz mumkin. Hammangizga e'tiboringiz uchun rahmat. Kattakon.